assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar, qadrdon muxlislar diqqatingiz markazida minbar dasturi biz bugun ko'rsatuvimiz orqali yana bir muhim mavzuga murojaat etamiz ya'ni adolatli soliq siyosati mavzusida fikrlashamiz suhbatlashamiz soliqlar yo'nalishida ham 63 uchinchi modda kiritilgan bevosita aynan mazkur moddada nimalar uh, yangiliklar kiritilgan qanday vazifalar qo'yilgan tahlil qilishga harakat qilamiz va ma'lumki adolatli soliq tizimi iqtisodiy rivojlanishning asosi hisoblanadi va soliqlar yig'imlar adolatli bo'lsa xalqning huquq va manfaatlari ta'minlanadi davlat byudjetining muhim bo'lg'ini ham bebasida, bağlıq, aynan soliqlar asosida shakllantiriladi va rivojlanish ham bevosita uzviy bog'liq aynan mana shu soliq tizimi bilan endi adolatli soliq tizimi deya demak ta'kidlayapmiz umuman olganda nima uchun adolatli soliq siyosati adolatli tushunchasi nima uchun kiritilyapti dastavval mana shu tushunchaning demak mazmun mohiyatidan boshlasak ekspertimizga murojaat etaman demak aynan mazkur konstitutsiyaviy o'zgartirishlar negizida ekspertlar guruhida faoliyat yuritayotgan mutaxassisimiz sahib jamal jo'ldasovaga murojaat etaman aynan adolatli soliq siyosati tushunchasiga izoh berib o'tsak marhamat yangi taqrirdagi konstitutsiyani biz matniga e'tibor qaratadigan bo'lsak unda aksariyat bo'layotgan o'zgartirishlarni aksariyati aynan inson huquqlari va erkinliklarini konstitutsiyaviy kafolatlariga bag'ishlangan endi bugungi mavzuga keladigan bo'lsak bizda amaldagi konstitutsiyada bizda soliq to'lash majburiyat konstitutsiyaviy majburiyat sifatida belgilangandi lekin shu bilan birga uning qanday bo'lishi bu borada davlatni majburiyati ya'ni u mutanosib bo'lishi adolatli bo'lishi va konstitutsiyaviy huquqlarni ro'yobga chiqarishda u to'siq bo'lmasligi shunaqa norma kiritilmoqda o'zi adolatli soliq siyosati nima degan nazar tutilganda ya'ni u qanday bo'lishi kerak birinchi navbatda u proporsional tartbda bo'lishi kerak ya'ni agar daromad daromadiga qarab uni solig'i undan ko'p bo'lmasligi kerak ya'ni u bir biriga mutanas bo'lishi kerak ikkinchisi soliq belgilanayotgan paytda qo'yilayotgan paytda u iqtisodiy asoslangan bo'lishi kerak ikkici va uchinchisi qandaydir soliq qo'yiladi yig'imni turi belglanadi uni miqdori belgilanganda albatta u boshqa huquqlarni amalga oshirishda u to'siq bo'lmasligi kerak va bugungi kunga kelib dunyo davlatlarining konstitutsiyalarida qolaversa soliq qonunchiligida u narsa belgilanmoqda va tarixdan u yaqin tarixdagi hukumatlarni aynan soliq siyosatida olib borayotgan ishlari islohotlari agar u adolatlik prinsipiga to'g'ri kelmasa biz ko'pgina hukumatlarni inqirozga uchraganini ham ko'rishimiz mumkin nima sababdan chunki birinchi navbatda to'g'ri iqtisodiyotga ta'sir qiladi ikkinchisi investitsiyaviy muhitni yo sekinlashtiradi yo umuman to'xtatib qo'yadi uchinchisi mm -hmm. ijtimoiy norozilikni tengsizlik bo'lgani mm -hmm. uchun ijtimoiy norozilik paydo bo'ladi вот mm shu -hmm. kabi oqibatlarga olib kelgan olib kelishini inobatga olgan holda davlat bu borada davlat soliq siyosati aynan adolatli prinsipga mos bo'lishi kerakligini ta'minlaydi tushunarli rahmat fikrlar uchun soliq qo'mitasidan mutaxassisimiz borlar olimjon saidovga murojaat etaman endi adolatli so'zini demak takrorlayapmiz tahlillar bo'lyapti mana shu kunga qadar adolatli emasmidi degan haqli ham savol tug'iladi bungacha ham bu nima deydi norma deb ataydigan bo'lsak bu norma bor edi bu soliq kodeksi bilan belgilangan edi endi bu konstitutsiyamizning o'sha oltmish uchinchi moddasiga kiritilyapti amaldagi qonunchilikda qanday jumlalar bor edi aynan mana shu konstitutsiyaviy o'zgartirishlar qaysi shakllarda demak o'zgartirilyapti nimalarga urg'u berilyapti mana bevosita moddani o'qiymiz tahlil qilamiz aynan oltmish uchinchi modda birinchi qismida fuqarolar qonun bilan, bilan belgilangan soliqlar va yig'imlarni to'lashi shart to'g'rimi keling mana shu birinchi qismini tahlil qilishdan boshlaylik marhamat studiyamizda aynan mana shu soliq qo'mitasidan soliq tizimidan bir qator mutaxassislarimiz toshkent davlat iqtisodiyot universitetidan tahlil qiladigan mutaxassislarimiz borlar marhamat fikrlariga kirishamiz marhamat ellik birinchi moddada fuqarolar qonun bilan belgilangan soliqlar yig'imlarni to'lash shart deb ya'ni davlatni oliy huquqi konstitutsiya bilan ta'minlangan edi amaldagi amaldagi konstitutsiyada lekin fuqarolar buni qanday to'lashi bu adolat asosida bo'ladimi adolat asosida bo'lmaydimi bu, bu narsa konstitutsiyada kafolat yo'q edi lekin qo'mitadagi e, ekspertimiz to'g'ri eslatib o'tdi soliq kodeksida bunaqa norma bor o'ninchi moddada soliq kodeksi o'ninchi moddasida e, soliqlar fuqarolarning ijtimoiy mavqei irqi dinidan qat'iy nazar hammaga bir xil bo'lishi keraklii nima qilingan lekin bu narsa soliqdagi adolatni ochib bermaydi bu umumiy adolat ijtimoiy adolat ya'ni konstitutsiyani o'zida ham bor bu norma ya'ni <coughs> barcha fuqarolarga barcha huquqlar nimalar e, tenglik asosida ta'minlanishi kerak lekin soliqdagi adolat degan paytda asosan to'rtta mezon bo'ladi birinchisi bu gorizontal adolat bitta tushuntiraman ikkinchisi vertikal adolat uchinchisi yukka mutanosib manfaat va to'rtinchisi soliq yuki darajasi gorizontal adolat degan de, paytda jamiyatning barcha a'zolari davlat tomonidan yaratilayotgan ijtimoiy xizmatlarni iste'mol qilganligi uchun majburiy soliqqa tortilishi kerak bu narsa o'z aslida o'n sakkizinchi asrda ishlab chiqilgan ijtimoiy shartnoma nazariyasi ya'ni jamiyat şart, shartnomasi nazariyasidan kelib chiqqan ya'ni biz bugungi kunda konstitutsiya deb aytadigan narsa aslida davlat va jamiyat o'rtasida tuzilgan ijtimoiy shartnoma o'sha shartnomaga ko'ra davlat jamiyatning talabidan kelib chiqqan holda turli xil ijtimoiy xizmatlarni yetkazib beradi bu tinchlik xavfsizlik umumiy infratuzilma bepul ta'lim bepul tibbiy xizmatlar infratuzilma yaratish shu jumladan yo'l infratuzilmasi ekologiyani asrab avaylash atrof muhit masalasi demak mana bu inson kapitalini inson intellektini rivojlantirib borish va shunga o'xshagan turli xil xizmatlar bular hammasi davlat qilish kerak bo'lgan ishlar endi bu ishlarni hammasi qiymati bor ya'ni bu mana shu xizmatlarni yaratish uchun davlat organlari ishlaydi davlat o'z funksiyalarini bajaradi va bu xarajat endi bu xarajatni davlat aholiga ya'ni jamiyatga umumiy sotadi faqat buni sotgan paytda majburiy sotadi ya'ni oddiy xizmat turiga o'xshab turib magazinga kirib turib oddiy tovarni olib pulini to'lab chiqib ketmaydida o'sha konstitutsiyaga ko'ra davlat hammaga soliq majburiyatini yuklaydi va shundan kelib chiqqan holda fuqaolar bu majburiyatni bajarishi kerak bu gorizontal adolat deb aytiladi ya'ni barcha fuqarolar davlatning ijtimoiy xizmatlarini iste'mol qilganligi uchun uning haqini to'lashi mm -hmm. shart lekin biz bilamizki jamiyatda boy bor kambag'al bor nogiron bor sog' bor shuning uchun keyinchalik o'n to'qqizinchi asrda vertikal adolat degan nazariya konsepsiya kirib kelgan vertikal adolatga ko'ra ijtimoiy xizmatlarni aslida kim ko'p iste'mol qiladi degan savol qo'yilgan bunday oddiy qaraganingizda kambag'allar ko'proq iste'mol qiladiganday ya'ni kambag'al unga nafaqa oladi yoki bo'lmasam pensiya oladi boshqa boshqa lekin aslida insonning kishilarning qanchalik ko'p mulki bo'lsa u aslida ijtimoiy ijtimoiydan ko'proq iste'mol qiladi mana bitta isboti misol uchun tinchlikni teskarisi nima notinchlik ya'ni urush xudo ko'rsatmasin bir e, mana shunday xavf xatar bo'lgan paytda kim ko'p yutqizadi demak katta mulkdor yutqizadi to'g'rimi mu? kambag'alni yutqizishi kam bo'ladi qiymat nuqtai nazaridan ana shundan kelib chiqqan bu ya'ni progressiv mexanizm vertikal adolat ya'ni kimning mulki ko'p bo'lsa mulkning qiymati oshib borgan sayin o'sha odam ko'proq soliq to'lashi kerak va aksincha kimning mulki kambag'allik chegarasidan pastda bo'lsa u soliqni kamroq to'lashi kerak xuddi shunday de daromad demak kim ko'p daromad olyapti ya'ni o'sha yaxshi ishda ishlaydigan yoki tadbirkor to'g'rimi biznesi bor yoki kapitali bor odamlar hozir siz aytib o'tayotgan mana shu tamoyillar aynan ijrosi bor to'g'rimi yo'q yo'q ijrosi yo'q bu demak muammo shundan kelib chiqadi muammo shundan kelib chiqadi bitta mana shu oltmish uchinchi moddada qo'shilayotgan ikkinchi abzas ya'ni soliqlar yig'ilarining adolatli bo'lishi degan bitta so'z hali ikkinchi qismga o'tmay turamiz fuqarolarning konstitusiya huquqlarini cheklamaslik kerak degan u boshqa umuman boshqa nimada u demak mana shu ikkinchi qismini o'zida mana shu adolat so'zini o'zid qancha ma'no totibdi mana hozir nima tushuntirdik gorizontal adolat tushuntirdik <laughs> endi vertikal adolat haqida ya'ni hammasi bir xil mutanosib soliq to'lash kerak degan narsa bu eski nazariya endi mana shu progressiv nazariya ya'ni progressiv soliqqa tortish bu degani boya aytib o'tdik mulki ko'p ko'proq soliq to'lash kerak ko'p daromad olayotgan ko'proq soliq to'lash kerak ko'p iste'mol qilayotgan ko'proq soliq to'lash kerak va hokazo ya'ni mana shu soliq solish obyektlaryoki baza oshib borgani sayin demak soliqni miqdori ham oshib borishi kerak bu adolatdan bunday qaraganingizda <laughs> nega man ko'proq to'layman nega bu kam to'laydi yoki to'lanmaydi aynan mana shu narsa vertikal adolat asosi ya'ni kuchli yelkalar soliq majburiyatining og'ir yukini <laughs> o'ziga olishi kerak va ojizlarni mana shu yo'l bilan demak biz soliq majburiyatidan ozod qilishimiz kerak yoki e, ularga kam soliq solishimiz kerak ana shu narsani <laughs> progressiv mexanizm deydi tushunarlitushunarli aynan mana shu tizimda demak amaliyotda bevosita ishlayotgan mutaxassislarimiz ham borlar demak qahramon niyozmetovga murojaat etaman toshkent viloyati soliq boshqarmasidan marhamat hozir yuqoridagi o'sha tamoyillar tahlillari bo'lyapti adolat so'zini kiritilishi demak buning mazmun mohiyati haqida tushunchaga ega bo'ldik endi aynan muammolarga e'tiborimizni qarataylik e'tiborimizni nima uchun aynan mana shunday o'zgartirishlar kiritilyapti jamiyatda qanday ehtiyoj bor aynan soliq tizimida fuqarolarga qanday noqulayliklar bor edi marhamat respublikanig ikki yuz sakkizta hududi besh toifaga ajratildi buni sababi har bir hududlarni rivojlanish darajasi har xil bo'lgani uchun ajratilgan bo'lib toifasiga qarab soliq imtiyozlari qo'llanildi ya'niki aytaylik beshinchi toifaga tushgan bi yigirmata tuman tushgan bo'lsa respublika bo'yicha yakka tartibdagi tadbirkorlarga umuman soliq bekor qilindi o'zini tiklab olishga boshqa darajasini ko'tarish maqsadida qilinayotgan narsay soliq imtiyozlari bu ha yoki bo'lmasa yuridik shaxslarni yer mulk yer va mol mulk bo'yicha to'laydigan soliqlari hisoblangan summani bir foizi miqdorida belgilandi <rose> keyingi toifaga to'rtinchi toifaga o'tadigan bo'lsak misol uchun aylanmadan olinadigan soliq to'lovito'rt foizli stavkada belgilangan bo'lsa hammaga to'rtinchi toifadagi hududlarga misol uchun uch foiz qilib belgilandi bundan tashqari pasaytirilgan stavkalar ham saqlanib qolindi endi aytaylik uzoq tuman tog'li hududlarga ikki foiz bir foiz a vokazo bundan tashqari qo'shimcha ravishda yana bir farmon qabul qilinib ezident farmon tadbirkorlarni o'zi ham toifalarga ajratildi ya'niki mikro bir milliardgacha bo'lgan bir milliarddan yuqori o'n milliarddan yuz milliardgacha yuz milliarddan yuqori hammasi toifalarga ajratilib bu hozir gapi davomi bo'lib kelyaptiki adolat mezoni уже shakllanib kelyapti shu narsa demak islohotlar boshlangan boshlangan bu bo'lyapti endi bu narsa qomunsimizga kiritilyapti bu yana respublikaga sarmoyadorlarni kirishiga ham ijobiy ta'sir qiladi deb o'ylayman o'zi tizimda muammolar bor bormidi mana faoliyatdasiz amaliyotdasiz qanday muammoli holatlar bor edi endi konstitutsiyaga kiritilgan bu o'zgarishlar nima deydi chet el hamkorlarimizni ishonchini ko'paytiradi deb o'ylayman sarmoya olib kirishda jalb qilish asosiy maqsadimiz o'zbekistonni rivojlantirishda sarmoyalarni ko'proq jalb qilsak iqtisodiyot rivojlanishiga olib keladi birinchi qismida o'sha oltmish uchinchi moddada majburiy yig'imlar va soliq to'lanishi majburiyati belgilangan ikkinchi qismga agar e'tibor beradigan bo'lsa ko'proq o'sha davlatimiz tomonidan belgilab berilgandan keyin bu albatta ishonch ortadi asosan bizda xalqimizni muammosi shundaki ya'ni hamma ham o'qimishli yoki ziyoli emas ko'pchilik e, soliq madaniyati ya'ni e, soliqlar bo'yicha tushunchaga ega emas bu e, o'sha şey, e, kodeksda konstitutsiyamizda huquqimizda bu e, soliq madaniyati va e, qanday soliqlar borligi mana e, oldingi soliq e, kodeksida to'qqizta o'n uchta soliq turi bor <laughs> edi hozirgi yangi tahrirdagi soliq kodeksida soddalashtirilib 9-ta turga kamaytirilishini ham ko'rishimiz mumkin umuman soliq bo'yicha soliq konsepsiyasi bo'yicha yoki bu bo'yicha juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti eng avvalo bizdagi eng katta muammo o'sha soliq madaniyatini oshirishga e'tibor qaratiladi hozir <laughs> bejiz aynan muammolar <laughs> tizimdagi mana siz albatta o'sha soliq nazariyasi bilan ishlaysiz amaliyotda bevosita mutaxassislar ishlaydi bu savollarni muammolarni qo'ymayapmiz aynan ishlayotgan soha vakili o'zini demak sohasidagi muammoni yaxshi biladi demak mana shu o'rnini yaxshilasak o'zgartirsak uh, nafaqat o'sha mutaxassisga balki fuqaroga ham demak qulaylik bo'ladi degan holatlar bo'ladida har bir soha tizimida bu nafaqat sizni balki boshqa yo'nalishlarda ham nima uchun aynan mana shu konstitutsiyaviy o'zgartirishni mazmun mohiyatida qaysi bir jihatlar demak o'zgaryaptiki u sizga ham fuqaroga ham qulaylik tug'diradi mana shu savolni uh, yanada aniqroq tahlil qilsak yaxshiroq bo'lar edi marhamat mutaxassislar tadbirkorlik qiladi uyda bir kosibchilik qiladi bir hunarmand bir shunga o'xshash bir tadbirkorlik bilan shug'ullanadi vaqti kelgandan keyin demak pensiya olmasligi o'z o'zini band qilmaganligi uchun ijtimoiy soliq to'lamaganligi uchun bir qancha muammolar bor edi bu hozir o'zgartirishlar kirgizilganligi sababli buni ham oldi olindi hozir har bir shaxs misol uchun har qanday tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishdan qat'iy nazar o'sha belgilangan tartibga qarab turib o'z o'zini band qilishi mumkin va o'z o'zini band qilganlar uchun ijtimoiy soliqdan bir qancha imtiyozlar berilgan bu ham albatta qulaylik yaratadi tushunarli hozir studiyamizda aynan tadbirkorlar ham borlar ularga murojaat qilaylik qonunchilik tizimidagi o'zgarishlarni eshitib o'zingizda qanday bir tuyg'ular o'tdi va faoliyatingizda qanday bir muammolarga duch kelgansiz aynan mana shu soliq tizimi bilan bog'liq o'n sakkiz yildan beri faoliyat yurgizaman ishlab chiqarishimiz bor qaysi yo'nalishda g'isht ishlab chiqaramiz yer solig'i boshqacha to'lanardi mol mulk solig'i boshqacha to'lanardi keyin ikki karralik to'rt karralik olti karralik soliqlar mavjud edi hozir yangi konstitutsiyamiz chiqqani munosabati bilan bu soliqlar mana yo'q bo'ldi hammasi ancha yengilliklar oldik biz ishlab chiqarishimiz g'isht bo'lgani uchun mol mulk solig'i juda yam katta stavkada bo'lgan hozir o'shalar ancha kamaytirildi o'sha karralari yo'q bo'ldi ancha yengilliklar yaratildi ancha lekin tadbirkorlarga sharoit yaratib berilish mana shaxsan o'zimizni oilamizda ham to'qson ikkinchi yildan firmalarimiz bo'lgan bo'lsa turli nimaga toifaga bo'lingan holatdagi tadbirkorlik Uh, bu jarayonlarda avvalambor uh, soliq uh, xodimlarini o'zini birinchi galdagi madaniyatini o'zi yildan yilga shu yaxshi jarayonga ko'chib boryaptiki endi ilgari uh, nalog xodimlari desa uh, ba'zi bir tadbirkorlar uzoqdan ko'rsa o'zi bir xavotirga tushib qandaydir bir kamchiligim aniqligida hozir manga bir qandaydir chora ko'riladi degan jazo chora ko'riladi degan xavotir bo'lardi lekin mana yillar davomida mana shu jarayonlarga bir aniqlik kiritilib bordiki <laughs> Musaure, ă, birkaire, uh, balsa, mana shu uh soliq tizimini xodimlari ham endi tadbirkor bilan birgalikda unga faqat amaliy yordam berish jarayonlariga o'tib boryapti misolga tadbirkorni hozirgi kunda ham man qahramon akadan so'ragan bo'lardim noturar joylari noturar joylari bo'lsa mana eng chekka qishloqlarimiz bor masalan toshkent viloyatida toshkent vilyatini mana shu eng chekka qishloqlardagi noturarga ham hozirgi kunda ham ba'zi bir paytda savollar tug'iladi e'tirozlar ham bo'ladi bu haqli e'tiroz deyman chunki o'sha soliq to'lovchi bu fuqaro bu o'zbekiston fuqarosiga ham bir aniqlik bo'lishi kerak bu o'sha noturar joylarda soliq to'lovlari yer mol yer soliqlarini narxi balandligi lekin turar joylari soliqlarida bir biri bilan farq juda judayam katta bo'lib ketayotgan jarayonlar bo'ladi shunga bir bular aniqlik kiritib bersa man keyin yana fikrimni davom etardim yaxshi yaxshi demak savol qo'yildi marhamat tadbirkorlik uchun foydalaniladigan mulkiga ham jismoniy shaxslarga belgilangan stavka bo'yicha soliq joriy qilinadigan bo'lsa unda adolatli prinsipi buziladi sababi xuddi o'sha joyda yonida qaysidir firmaning nomida balansida bo'lgan mulk yuridik shaxslar uchun belgilangan soliqlarni to'lasada uning yonidagi xuddi o'sha qiymatda deylik o'sha qiymatda bir xil mulk jismoniy shaxsning nomida bo'lsa u kamroq soliq to'lasa bu adolatlilik prinsipi buziladi o'shaning uchun tadbirkorlik faoliyati maqsadida tashkil qilinganmi mulk o'shaning uchun bir xil stavka belgilangan yuridik shaxsga ham jismoniy shaxsga jismoniy shaxs turar joyiga kamroq soliq to'laydi yuridik shaxs e, yoki o'sha şah jismoniy shaxs tadbirkorlik faoliyatini amalga oshiradigan noturar obyektlarga soliq stavkasi ozgina yuqoriroq endi mm -hmm. adolat ta'minlanganmi shunday holatlarda adolat ta'minlangan sababi xuddi e, o'sha bino yuridik shaxsning balansida bo'lsa ya'ni nomida bo'ladigan bo'lsa yuridik shaxslar tomonidan belgilangan stavka bo'yicha to'laydi agar jismoniy shaxsning nomida bo'lsa ham yuridik shaxslar uchun uh belgilangan stavka bo'yicha to'laydi agarda jismoniy shaxsga jismoniy shaxslar uchun uh belgilangan soliq stavkasi bo'yicha to'lash joriy uh qilinganda -huh. yuridik shaxsning nomida bo'lgan xuddi ikkita bir xil nima deydi mulk bo'ladigan bo'lsa bittasi ko'proq bittasi kamroq soliq to'lab qoladi Uh, nuravshan shahar hozir uh, endi shahar nima uh, status deymiz endi o'sha jarayonga kirib kelyapti yonidagi tumanlardan ozgina farqi bo'ladi shahar bilan tumanni soliq to'lovlari toifalashi ham farqi bor ekan agar uh, to'g'ri tushungan bo'lsak mana shu jarayonlarda hali nuravshan shahar darajasida mana toshkent shahar bilan bir xillik jarayonga hali yetib kirmagan lekin jismoniy shaxs ham to'lovlari o'sha to'lanayotgan nimaga yer solig'i balandligi mana shu toshkent shahri bilan bir xil olinyapti degan fikrimiz borda yo'q shuni jarayonni aniqlik kiritib bersanglar degandik yer solig'i bilan jismoniy shaxslarning yer solig'i jismoniy shaxslar tomonidan to'lanadigan mol mulk solig'i soliq stavkasini qanday joriy qilinadi avvalo mana shundan boshlaylik bu soliq kodeksi bilan toshkent viloyatini misolida oladigan bo'lsak toshkent viloyati uchun bitta stavka belgilanadi butun viloyat bo'yicha bitta stavka aytaylik o'ttiz million so'm bir gektar yer uchun endi o'sha şey, soliq kodeksi bilan belgilangan o'ttiz million so'mni toshkent viloyat xalq deputatlari kengashlari qaytadan ko'rib chiqadi ya'ni ı, siz aytayotgan nuravshan shahar yoki uning atrofida o'rta chirchiq bor yuqori chirchiq bor tumanlar har bir tumanga ko'paytiruvchi kamaytiruvchi koeffitsyentlarni qo'llaydi ya'ni nuravshan shaharga ozgina 32 ikki million belgilab quyi chirchiq tumaniga yigirma yetti million so'm belgilash ham mumkin keyin aytaylik mana 32 ikki million so'mni nurafshon shaharga belgilabi u xalq deputatlar kengashi tomonidan tasdiqlanadi o'ttiz ikki million so'm belgilangandan keyin nuravshon shahar ham o'ziga yarasha hududi bor markaz joyi bor chekkaroq hududi bor o'sha uni ham har ihuudni holatidan kelib chiqqan holda taqsimlaydimi shunda har xil o'ttiz 32 million so'mni nurafshon shahar xalq deputatlar kengashi qaytadan ko'rib chiqadida kerak bo'lsa bitta ko'chasiga bitta soliq stavkasini belgilashga haqqi bor ularni o'sha kamaytiruvchi ko'paytiruvchi koeffitsiyentlarni qo'llagan holda bugungi kunda ham bu amaliyotga joriy qilingan mahallalar kesimida ko'chalar kesimida ham joriy qilingan hududlar bor ortiqcha va mantiqsiz soliqlar deganda nimani tushunamiz umuman mana shunday mantiqsiz soliqlar ham mavjudmi amaliyotda bor edimi va aynan mana shu yangilanayotgan konstitutsiyada mazkur demak ortiqcha mantiqsiz soliqlarga chek qo'yiladimi shu savollarga ham javob berib o'taylik marhamat tizimda ishlayotgan faoliyat yuritayotgan soliqchilarimiz borlar orqa o'rindiqda amaliyotda siz bevosita marhamat fuqarolarda shunday fikrlar bor edimi aynan ortiqcha mantiqsiz soliqlar shuni to'lamasak bo'lar edi keraklii to'laylik degan fikr bormidi marhamat ish haqimizdan sug'urta badali uchun sakkiz foiz soliq olinadi men mutaxassis sifatida o'sha biz uchun ortiqcha soliq deb tushunardim endi boshqa mutaxassislar nima deyishi mumkin mening fikrim shunaqa edi sug'urta badali degan sakkiz foiz ish haqimizdan olib qolinardi bu ish haqi oluvchi tomonidan to'lab beriladigan soliq edi o'sha ortiqcha deb bilardim bugungi kunda u soliq bekor qilingan o'sha yangi soliq kodeksi qabul qilingan demak hozir amaliyotda de? bunday demak soliqlar yo'q ayniqsa ortiqcha mantiqsiz de. aholini demak bu ortiqcha degan xulosaga keltiradigan soliqlar yo'q turi yaxshi fikrlar bor edi marhamat demak opamizni bergan savollarda yer solig'ini stavkalari nimaga har xil fuqaro bo'lib turib o'zini uyidan foydalansa demak bu yerda bizamiz soliq kodeksini <coughs> moddalariga tegishli moddalarga asosan fuqarolar ikki toifaga bo'linadi yer solig'ini to'lash ya'ni uy joy yashash uchun mo'ljallangan yer solig mulk soliqlari bor tijorat maqsadida ya'ni tijorat maqsadida deyilganda de, o'sha joyni noturarga o'tkazish bilan bog'liq muammolarda yuridik stavkalar qo'llaniladi bu bo'yicha me'yoriy hujjatlar aniq ko'rsatilgan demak bugungi de, kunda o'sha me'yoriy hujjatlar bo'yicha yuridik shaxslar qaydan mol mulk solig'ini to'laydi degan savolga aniq javob ya'ni bir yarim foiz mulki qiymatidan agar mulk qiymati bo'lmagan bo'lsa tegishli o'sha nukus va nurafshon shaharlarida aytib o'tdilar bugungi kunda tuman markazlarida bir yarim million bir kvadratga olingan qolgan hududlarda bir millionga tenglashtirilgan bilamiz ikki ming yigirma ikkinchi yil o'n beshinchi oktyabrgacha prezident farmoni bor edi tadbirkorlar tomonidan o'zlari mulklarini qayta baholatib avtomatlashtirilgan dastur orqali shaxsiy kabinetlardan jo'natib soliq yukini kamaytirish imkoniyatiga ega bo'lgan bu holatdan kimdir foydalandi kimdir foydalanmadi endi yana bitta savollariga ya'ni fuqarolar nimaga ko'p to'laydigan oilaviy korxonalar tashkil etiladigan bo'lsa ular o'zini mulkidan foydalanyotgan noturarga o'tkazish shart emas va ular maksimal ravishda haligi yuqori stavkali soliqlarni to'lanmaydi sababi o'zini oilaviy korxonasi farzandi onasi otasi qarindoshlik darajasi bo'yicha ochilgani uchun ular daje elektr energiyani tabiiy o'sha resurslardan foydalangani uchun ham fuqarolar stavkasi to'lanadi uh -huh. faqatgina bunini tadbiq etishimiz kerak tushunmagan joyini tushuntirib ketishimiz kerak uh -huh. keyin savol uh, ikkinchisi bo'ldi soliq yukini kamayishi bo'yicha Bula, biz bilamizki vazirlar mahkamasini olti yuz oltmish oltinchi sonli qarori bo'lgan ikki ming o'n to'qqizinchi yilda vazirlar mahkamasi tomonidan qabul qilingan va <coughs> joriy qilingan bu nima o'zi bo'sh turgan binolarga nisbatan ta'sirchan soliq mexanizmi ishlanishi opamiz tadbirkor opamiz aytgandey bo'sh turgan bino har xil holatda bo'lishi mumkin tadbirkor kredit olishi mumkin yoki hamkorini kutishi mumkin va hokazo uh, uh, buni oqibatlari uchun vazirlar uh, mahkamasini qarorida inobatga olinmagan edi bu sakson baravar miqdorda soliq qo'llanardi demak bu ikki uch yil ichida o'zini binosidan uch baravar to'rt baravar soliq ko'payib ketardi bu yerda hech qanday mantiq ko'rinmas sababi birinchi ish guruhi o'sha vazirlar mahkamasini qarorida xulosa chiqarib berardi bu bo'yicha dasturlashgan tizimga kiritilardi soliq avtomatik ravishda hisoblanardi tadbirkor uni yechish uchun yoki sudga murojaat qilish kerak edi yoki bo'lmasa o'sha bo'yicha ikkinchi ish guruhini ishga tushirganligi to'g'risida o'sha yerda ish o'rinini yaratganligi to'g'risida xulosani chiqargandan keyin davlat unga o'n ikki oylik muddatda orqaga qaytib undirgan pulni qaytarib berish yoki shu soliqlardan kechish masalasini ko'taradi ikki ming yigirma ikkinchi yil juda ko'p imtiyozlar berildi prezidentimiz tomonidan tashabbuslar buni hammani ko'rib kelyapmiz buni ko'z yumib bo'lmaydi shu darajada ko'p imtiyozlar berilyaptiki buni masal uchun berkitib bo'lmaydi bu narsani ochiq oydin buni o'sha reformasini ham ko'ryapmiz tadbirkorlik faoliyatini ham ko'ryapmiz o'shandan bittasi o'sha vazirlar mahkamasinig uchta olti sonli qarori bekor bo'ldi bu nimadan dalolat beryapti demak bo'sh turgan bino xususiy mulk bo'lgani uchun unga daxlsizlik berilyapti konstitutsiyamizda ham bu yozilgan emas shu bo'yicha o'sha tadbirkor o'sha ortcha davlatga to'laydigan pulini o'zining yo'nalishiga, ya'ni investitsiya loyihasiga ishlar o'rin yaratishga <imitabiliyaz> va hokazo <imitabiliyaz> va hokazo <imitabiliyaz> bu o'zidan qulaylik yaratyapti prezident farmoni bilan ikki ming yigirma ikkinchi yil iyun oyida bir yuz oltmish ikkinchi farmon bilan to'xtatildi va sentyabrni to'qqizinchi chiслосida prezident farmoni ikki yuz o'n sakkiz chiqib butunlay bekor qilindi va iyun oyidan buyog'iga undirilgan barcha to'lovlarni o'zini keyingi to'lovlarga yoki qaytarib berish sharti bilan shu qaror kiritildi rahmat hozir mana bir qator qaror farmon o'sha qonunchilik asoslarini keltirib o'tyapsiz va har birida demak islohotlar o'zgarishlar bo'lganligini e'tirof etyapsiz albatta demak o'zgarishlar bo'lyapti haqli ravishda fuqarolar ham mana <miv> tadbirkorlar ham aytib o'tyaptilar endi aynan mana shu konstitutsiyaviy o'zgartirishlardi demak belgilanishi tizim vakillariga fuqarolarga qanday qulayliklar yaratadi hozir <histology> aynan bevosita marhamat o'tirishingiz mumkin boshqa no demak mutaxassislarga yuzlanamiz hozir o'sha ikkinchi qismi bo'yicha bir qator fikrlar bo'ldi ya'ni soliq va yig'imlar adolatli bo'lishi hamda fuqarolarning konstitutsiyaviy huquqlarini amalga oshirishiga to'sqinlik qilmasligi kerak degan demak belgilanib qo'yilgan adolat tushunchasiga demak tahlillar fikrlar mulohazalar bo'ldi aynan adolatli va fuqarolar uchun manfaatli soliq siyosatini o'rnatish bo'yicha ham demak mulohazalar bildir fuqarolar uchun qanday manfaatli bo'ladi bu marhamat qirq ikkinchi modda demak har bir fuqaro kamsitishsiz mehnat va o'sha mehnatiga yarasha demak eng kam ish haqi miqdorida ish haqi olish zarurligi qirq uchinchi moddada kambag'allikdan saqlanish bular hammasi fuqarolarning ijtimoiy huquqlari aynan mana shu konstitutsiyani oltmish uchinchi moddasi ikkinchi qismidagi mana shu narsa o'sha ijtimoiy huquqlar bilan bog'lanadi birinchi navbatda ya'ni adolatli soliqlar qachon adolat boya aytib o'tdim soliq yuki dedim to'rtinchi mezon e, demak har bir fuqaro kambag'allik chegarasi doirasida soliq to'lamaslikka haqli ya'ni demokratik va ijtimoiy yo'naltirilgan davlat kambag'allik chegarasini belgilashi kerak buning uchun birinchi navbatda mana shu qirq uchinchi moddada keltirilayotgan fuqarolarning munosib turmush kechirish uchun zarur bo'lgan nima belgilanishi kerak tovar va xizmatlar tarkibi buni iste'mol savatchasi deydi mana shu iste'mol savatchasini tarkibi to'g'ri ishlab chiqilsa va uni haqiqiy bozor qiymati aniqlansa yashash minimumi ya'ni turmush kechirish uchun zarur bo'lgan miqdor qiymati aniqlanadi demak mehnatga to'lashning eng kam miqdori shunga asoslanishi kerak xuddi shunday pensiya va ijtimoiy nafaqalar bular ham shunga asoslanishi kerak endi soliqlar qachon adolatli bo'ladi va o'sha qirq uchinchi moddadagi fuqarolarning ijtimoiy huquqi qachon ta'minlanadi qachonki har bir fuqaro o'sha kambag'allik chegarasidan daromadi oshgandan keyin soliq to'lasa kabag'al chegasidan pastda bo'lsa u daromad darmad ozod ih kerak ing etinci ilda bir tadqiqot o'tkazganmiz keyin iki ming 'n ettinchi ilda soroli o'tkazgan paytda o'zbekiston bo'yicha o'rtacha bir yuz o'ttiz dollr qiymatida bu qariyb bir yarim million so'm bo'ladi bugungi kunda demak bitta kishiga bu balog'at yoshdagi nima hisoblanadi bu yerda o'n to'rt yoshgacha bo'lgan bolalar o'n to'rt yoshdan ellik yoshgacha bo'lganlar va qariyalar uchun alohida bo'ladi endi o'rtacha olgan paytda o'zbekiston bo'yicha br yuz o'ttiz dollar ya'ni bir million so'm mana shu kambag'allik manasu deb olinishi kerak ana shu chegara qirq uchinchi moddada belgilan ya'ni qirq uchinchi moddadagi kambag'allikdan saqlanishi ya'ni o'sha kambag'allarni ijtimoiy ta'minlash kerak degan normaga uyg'unlashishi kerak va bu narsa oltmish uchinchi moddadagi soliqlarning adolati bilan bog'lanib ketishi kerak shu norma o'sha haligi qiymatdan yuqori oshgan daromadgagina soliq solish kerak va oshib boruvchi stavkagar amal qilish kerak biz hozir mana o'n ikki foizni proporsional stavkadamiz lekin bu boya aytib o'tgan vertikal adolat ta'minlamaydi lekin biz o'n ikki foizga o'tishimizga majbur bo'ldik sababi o'zbekistonda o'zbekiston iqtisodiyotda band aholining faqatgina qirq foizi soliqqa jalb qilingan demak bu tor doiradagi e, daromad soliq to'lovchilar bilan baribir biz vertikal adolat ta'minlay olmas edik shuning uchun birinchi navbatda yashirin iqtisodiyotni norasmiy bandlikni qisqartirish maqsadida mana shu mehnatga soliq yukini qisqartirish uchun o'n ikki foizga tushirdik e, nimamiz aytib o'tganday davlat soliq qo'mitasi vakili aytganday de, demak sug'urta badalini bekor qildik o'sha sakkiz foiz shuni hisobiga demak oldin e, bir kishiga hisoblanadigan o'rtacha daromadga mehnatga soliq yuki qariyb oltmish foizgacha borardi mana yani bugungi kunda hozir bu yigirma to'rt foiz nega degana o'n ikki foiz daromad solig'i va o'n ikki foiz ijtimoiy soliq yigirma to'rt foiz qariyb ikki barobardan ortiq kamaytirildi bundan tashqari boya mulk deb aytib o'tdik demak mulk e, bu aytib o'tilgan narsalar bor yer mulk solig'i bular hammasi texnik muammolar bu texnik muammolarni nazariyada avtomatik fiskal stabilizatsiora degan tushuncha bor ya'ni buni bozor mexanizmlariga bog'lab qo'yish kerak buning uchun mana e, biz takliflar berganmiz va prezidentni oltmish bir yigirma e, e, bir adashmasam oltmish yigirma birinchi sonli farmonida aksini topib o'sha yigirma bir yigirma to'rtinchi yillar mobaynida o'zbekistonda yer va mulk soliqlari birlashtirilib ko'chmas mulk solig'iga o'tish kerak va bu narsa bozor qiymati asosida bo'lishi kerak ya'ni turar joylar ham barcha ko'chmas mulklar bozor qiymati asosida baholanib o'shanga asosan soliq solinishi kerak hozir yana bir savol tug'iladi mana har biringiz har xil o'sha soliq turlari haqida aytib o'tyapsiz endi yana bir marotaba mana shu tomoshabinlarimizga tushuncha bo'lishi uchun soliq turlarini ham aytib o'taylik mana shu mana shu soliq turlari mavjud va bular asosli demak bugungi kunda degan tahlilda marhamat otabek aka fikrlar bormi soliq turlari bo'yicha ma'lumot berib o'taylik marhamat jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i yuridik shaxslardan olinadigan də foyda solig'i qo'shilgan qiymat solig'i aksiz solig'i ijtimoiy soliq yer solig'i mulk solig'i suv resurslaridan foydalaniladigan soliq yer qari resurslaridan foydalanganlik uchun soliq mana shu bugungi kunda amalda to'qqizta soliq turi mavjud ikki ming o'n to'qqizinchi yilga qadar soliqlar va yig'imlarning soni o'ttiz oltita edi haligi adabiyotlarda manbalarda o'n uchta to'qqizta deydi unaqa emas o'ttiz oltita soliqdan o'n beshtaga tushirildi keyin mana bugungi kunda yigirma ikkinchi yilda yana bitta maxsus renta soliq qo'shilgani bilan o'n oltita bo'ldi bular qanaqa soliqlar edi maxsus yig'imlar haligi iqtisodiy asoslanmagan ijtimoiy asoslanmagan soliqlar birinchi navbatda pensiya jamg'armasi yo'l jamg'armasi maktab ta'lim jamg'armasiga har qanday korxonaning umumiy belgilangan soliq soliqrjmd to'laydigan aylanmadan nimasi bor edi to'lovlari umumiy nimasi uchu ikki foiz bo'lgan bu haqiqiy mantiqsiz soliq edi nimaga deganda aynan shu korxona bir paytning o'zida o'zini tushumidan qo'shilgan qiymat soliq to'laydida yana tushumidan uch ikki foizi to'laydi boshqacha qilib aytgan paytda bundan tashqari turli xil ma'nosiz soliqlar bordi misol uchun eskirgan asbob uskunalar uchun soliq yig'im yoki abonent to'lovi yoki bo'lmasam tillardan yasalgan zargarlik buyumlarining har bir grammiga o'n aqsh dollar miqdoridagi aksiz soliq shunga o'xshagan turli xil soliqlar yig'imlar bor adi yoki bo'lmasam mana yagona soliqni hisoblab chiqishda bazaviy me'yorlar bor edi yagona soliq to'lovchi korxona xuddi shunday faoliyat bilan shug'ullanuvchi yakka tadbirkorning solig'idan kam bo'lmagan miqdorda to'lasin nega endi bir biriga bog'lab qo'yish kerak yoki yerga bog'langan nimalar borldi mana shunday mantiqsiz turli xil nimalar yoki ijtimoiy infratuzilma solig'i <gülme> foydadan ikki marta soliq olinadi korxona foyda soliq to'laydi yana undan keyin ijtimoiy infratuzilma solig'ini to'laydi ana shu soliqlaro'n to'qqizinchi yilda hammasi konsepsiyadan keyin olib tashlandi va yangi soliq kodeksida haqiqatda soliqlar tomondn qisqartirildi bir sakkizta yig'im bilan hisoblagan paytda bugungi kunda o'n oltita soliq va yig'imlar mavjud va bularning hammasi asosli oldin harbiylashtirilgan organlar mana beshta harbiylashtirilgan organ gaso konsert faoliyati bilan shug'ullanuvchilar prokuratura xodimlari va sudyalarga daromad solig'idan to'liq ozod qilishlariga imtiyoz boradi bu hech qanaqa ijtimoiy asos nimaga ega emas ya'ni ijtimoiy adolat mezoniga to'g'ri kelmaydi mana shu narsa o'n to'qqizinchi yilda bekor qilindi va endi bugungi kundagi imtiyozlarga keladigan bo'lsak mana yani mulk solig'ini oladigan bo'lsak birinchi ikkinchi guruh nogironlar pensionerlar e, va yolg'iz e, onalarga demak oltmish metr kvadrat ya'ni mulkning oltmish metr kvadrati doirasida imtiyoz berilgan imtiyoz bor bir qaraganda adolatli lekin bir paytning o'zida o'zbekiston qahramoni sovet ittifoqi qahramoni mehnat qahramoni va shuhrat ordeni uchala darajadagi sovrindorlari to'liq ozod qilingan yer mul solig'idan mana bu yerda adolat mezoni buziladi shuning uchun men taklif qilib kelyapman anchadan beri bu imtiyozlarni olib tashlab hammasini boyagi xuddi aytgannara bozor qiymatiga bog'lash kerak ya'ni o'n ming dollar miqyosida har qanday turar joy u boy odammikin kambag'al odammikin shaharmi qishloqmi farqi yo'q o'n ming dollar qiymatdagi mulkka nol foiz qo'llash kerak ya'ni bu birinchi e, pog'ona deb aytamiz ana shunda o'zbekiston hududida kim bo'lishidan qat'iy nazar turar joylarning bozor qiymati o'n ming dollarga bo'lgan qismi avtomatik ravishda ozod bo'ladi undan keyin qariyalar pensionerlar emas aynan qariyalarga ya'ni oltmish yosh erkaklar yoki ellik besh yosh ayollarning mulkida bo'lgan ko'chmas mulklarga shuningdek birinchi kiih nogironlar va boshqa davlat tomonidan ijtimoiy muhofazaga muhtoj deb topilgan qatlamga yana o'n ming dollar ya'ni bularda endi yigirma ming dollar miqyosida bo'ladi ana shunda bu pensioner degan tushuncha de, chiqib ketadi biz haligi harbiylashtirilgan organlarda pensiyaga ertaroq chiqish huquqi borda ularda erta chiqadida bu imtiyozdan foydalanadi bu ham adolatdin emas sabab o'ttiz besh o'ttiz olti yoshda pensiyaga chiqadi va mana shunday imtiyozlardan foydalanadi shuning uchun mana shu konstitutsiya soliqlar va adolatda bo'lishi degan bitta normaning o'zi juda katta nimani qamrab oladi demak hozir siz aytib o'tgan mana shu adolat mezonlarini buzilishiga demak hozirgi demak o'zgartirish kiritilishi demak barham beradi tushunarli rahmat baiqtadbio qildi anomal savol bo'ldi mana hammalaringiz guvohsiz ikki ming yigirma uchinchi yilgi nimada fevralda bir tonna e, necha tonnalidan ortiq baliqlar nobud bo'ldida hozirun sarsona bo'lib to'qson million to'lash kerak u ayol o'zini nomiga olgan nalogga borsa bankka jo'nashadi bankdagilar elektro setga jo'natishadi elektroset nimaga gor gazga jo'nashadi sababini topolmayapmiza yugurib yuribdi shu ayol orqasida buni sababini qayerdan topsak bo'ladi kimga tushunarli qanday yechim bo'ladi yordam qabul qilingan qarorga <laughs> asosan demak o'sha yanvar <laughs> oyida hosil bo'lgan qarzdorlik <laughs> ya'ni birinchi yanvardan birinchi fevralgacha hosil bo'lgan qarzdorlik birinchi uzaytirib bo'lib bo'lib to'lash <laughs> imkoniyati berildi soliq qarzini qarzga penya hisoblash birinchi aprelgacha to'xtatildi endi hozir bo'lib bo'lib to'lash shartida hech qanaqa qo'shimcha talab qo'yilmasdan hech qanaqa talab shartlarsiz bo'lib bo'lib to'lash imkoniyati berildi tashqi savdo operatsiyalari bo'yicha hosil bo'lgan aytaylik muddati o'tgan deor qarzdorlik bo'yicha chora qo'llanishlari to'xtatib qo'yildi tadbirorarni qo'llab quvvatlash maqsadida qilindi sha sovuq natijasida yuzadigan muammolar bo'yicha tushunarli marhamat albatta endi konstitutsiya endi yangilanyaptida mana shu oltmish uchinchi modda soliq qonunchiligini ishlab chiqishga ancha talab qo'yadi yana taklif bilan davom ettiraman fikrimni bizda mana simmetriya prinsipi ishlamaydida soliqqa tortishda simmetriya prinsipi bor ya'ni davlat daromad olgani solqqa tortadimi demak zararni ham hisobga olish kerak mana shu narsa o'zbekiston qonunchiligida hali yo'q lekin oltmish uchinchi moddadan keyin qonunchilikka o'zgartirish kiritilsa kerak misol uchun amerika va g'arbiy yevropa shu jumladan yaponiyani tajribasini o'rganib ko'rganimizda ularda aynan o'sha simmetriya prinsipidan kelib chiqib tadbirkorlarning yoki har qanday fuqaroning yil davomida ko'rgan zararlari hisobga olinadi deklaratsiya buning uchun deklaratsiya taqdim etish kerak ya'ni daromadlar to'g'risida hmm. dekltaqdim etadi va o'sha ko'rilgan zararlar ayniqsa tabiiy ofat bilan bog'liq bu kishi aytayotganday aynan shu anomal sovuq zilzila yong'in yoki shunga o'xshagan zararlar cheksiz miqdorda chegiriladi bu degani agar ko'rayotgan zarar misol uchun yuz million bo'lsa lekin fuqaroning berayotgan deklaratsi daromadi sakson million so'm bo'lsa sakson million so'm zarar to'liq chegiriladida va bu yilga umuman soliq to'lamaydi va keyingi yilga o'tadi yigirma million cheksiz chegirish degani o'sha zararni qoplab bo'lmaguncha chegirib yotaveradi besh yillab lti yillab mana shu narsa smmetiya prinsipi deb aytiladi debatiladi endi hozir o'zgarishlarda mana shu adolat mezonlarida konstitutsiya shuni uh huquqiy kafolati bo'ladi ana endi buyog'i ekspertlarni ishi ya'ni biz takliflarni berib qonunchilik loyihasiga kiritamiz va deputatlarimiz buni tushunarli zarar soliq bazasidan chegiriladi yo'q bu yuridik shaxslar lekin hozir mana jismoniy shaxs mana jismoniy shaxs har qanday jismoniy shaxs misol uchun mana zilzila bo'ldi xudo saqlasa yoki yong'in bo'ldida fuqaro zarar ko'rdi lekin bu qonunchilikda jismoniy shaxslar daromad solig'idan chegiradigan hech qanaqa norma yo'q yani, e, bu bunday ofatlar bilan bog'liq narsa faqatgina to'lov muddatini o'zgartirish ya'ni boshqa muddatga ko'chirish yoki bo'lib bo'lib to'lash huquqi berilgan soliq adashmasam yuzinchi moddasida to'g'rimi yuzinchi moddada lekin biz aytayotgan taklif bu, bu har qanday u tadbirkor bo'ladimi jismoniy shaxs bo'ladimi ko'rgan zararini xuddi haligi like, simetrdan kelib chiqadidi davlat mm -hmm. daromad soigiqa tortgandan keyin zararni ham hisobga olish kerak hatto amerikada kazinoda yutqazgan zararni ham hisobga oladi nimaga deganda de kazinodan ko'rgan daromad dar soliqi tortyaptiyu o'sha kazinoda ko'rgan zararini ham yo'qotishni ham davlat hisobga oladi tushunarli tushunarli hozir <laughs> har <genelde. gülüyor> bir ko'tarilayotgan masala bevosita mana shu konstitutsiyaviy o'zgartirishlar asosida muammolar qanday yechimga ega bo'ladi yeah. demak ana shu muammolarni yechimi bera asosiysi da... oltmishinchi modda kafolat beradida keyinchi berad. qonunchilikn uh -huh. ishlab chiqadi tushunarli hozir aynan mana shu soliqlarni turlari yig'imlar haqida bir qator mana tarixiy demak evolyutsion jarayonlarini bosqichma bosqich basish, tahlillari bo'ldi boya ayolni holati bo'yicha o'zimni fikrimni bildirmoqchi edim bank bergani bu yerda qarz shartnomasi bo'ladi va uning tegishli stavkalari bo'ladi ya'ni foiz stavkalari o'z vaqtida to'lamagandan keyin u tomon albatta sudga murojaat qiladi lekin boya mutaxassisimiz aytganday fors major holati hisobga oladigan bo'lsa u yerda har bir shartnomada fors major holati va unga nima kirish haqida aytilgan lekin fors major holatida ham balki penya to'lamasliki bu sudning bu yerda chunki sudga e, murojaat qilinadi albatta bu yerda sudga aynan bank tomon beradi chunki bank manfaatdor pulini qaytarib olishga o'shanng uchun u sudga berganda bu yoqda javobgar sifatida tadbirkor bu holatni ya'ni anomal sovuq paytida sharoitda bo'ldiki ular hammasi nobud bo'ldi ya'ni uni fors major holatga kiritish bo'yicha uni o'zi tomonidan keltiradigan vajlarni bittasi bo'lishi mumkin bu bir ikkinchisi bu nima sababdan chunki buni optimal temperaturada ushlab turish uchun bu yerda elеkтросет yoki gaz ta'minoti ya'ni ular bilan ham alohida abonent shartnomalari tuziladi va ular o'z vaqtida ta'minlab bermaganligi sababli ular ham o'z navbatida javobgar hisoblanadi ya'ni tadbirkor ular bilan ham nizoli vaziyatga kelib ya'ni sudga murojaat qilsa bo'ladi tabaqalashtirilgan soliq turlari haqida ham yanada kengroq ma'lumot berib o'tsak hurmatli mutaxassislarimiz aynan buni afzal va qulay jihatlari qanday Uh, o'rinli o'rinsiz holatlari mavjudmi ma. marhamat hozirgi uh, kunda prezidentimiz mana shu soliqchilar soliq tashkilotlarini tadbirkorlarga aholini bir eng yaqin bir chin uh, yurakdan hamkori uh, hamkori sifatida belgilaganlaridan kelib chiqib uh, bir taklifim shu ko'proq aholi bilan uchrashuvlarilarni sezilarli darajada ko'paytirish kerak ekan chunki mehnatkash bizni xalqimiz qaysi joyga borsangiz qo'lidan ish keladigan bizda tadbirkorlikka intiluvchi ayollar hatto nogironlar ham hattoki yoshlarimiz ham ko'p faqat mana shu soliq tizimidagi ba'zi bir qonunchiligidagi yangiliklardan xabar yo'qligi uchun bu jarayonlarda ular mana shu o'zlarini uchraydigan muammolarini hal qilolmasdan ko'p jarayonda to'xtab qolish holatlari ham bo'ladi demak o'sha murojaatlarni manzilli yo'naltirish ya'ni turli bir tashkilotlarda sarson bo'lmasdan aynan kerakli mutaxassislarga yo'naltirishda demak targ'ibot kerak bo'ladi bizda soliq qo'mitasi tomonidan o'n bir to'qson sakkiz qisqa raqamga telefon qilib barcha tadbirkorlar fuqarolar o'zlarini qiziqtirgan savollari bilan murojaat qilib javob olishlari mumkin telegram gruppamiz bor tadbirkor va soliqchi gruppasi bunga ulanib tadbirkorlar bo'ladimi fuqarolar bo'ladimi o'z murojaatini qoldirsa bir kunlik muddatda ularga javob beriladi yoki telefon orqali tushuntiriladi yoki yozma ravishda amaldagi konstitutsiyaning bir yuz yigirma to'rtinchi moddasida o'zbekiston hududida yagona soliq tizimi amal qiladi degan bu aslida hududning hamma joyida bir xil soliqlar amal qilish kerak degani lekin zamonaviy davlatchilikda davlat soliqning tartibga soluvchi funksiyasidan ham foydalanadi ya'ni ijtimoiy va iqtisodiy muntazada tartibga soladi buning uchun soliqdan vosita sifatida foydalanadi ya'ni bu yerda har xil omillar bor faoliyat turi türü... hududiy joylashuvi demografik omillar ham bo'lishi mumkin yoki boyagi nogironlik boshqa narsalar shundan kelib chiqib birinchi navbatda mana agar hududiyni oladigan bo'lsak mana qoraqalpog'iston respubliksi ayrim hududlari masalan mo'ynoq yoki bo'lmasam anklav hududlarimiz bor mana farg'ona viloyati rishton so'x tumanlari o'sha o'sha joylarda bir foizi stavkalar joriy qilinyapti ya'ni boshqa joyda foyda solig'i o'n besh foiz bo'lsa bu yoqda bir foiz buyoqda misol uchun yakka tadbirkorlarga soliq bir yuz ellik ming so'm bo'lsa bularga yigirma besh ming so' misol uchun yoki ijtimoiy soliq bir foiz tabaqalashuv demak o'sha anklav hududlarini sharoitini hisobga olgan holda ularga tabaqalashni pasaytirgan stavka qo'llayapti mm -hmm. yoki bo'lmasam chakana savdoda mana oldin hozir ham bor mana to'rt foiz uch foiz ikki foiz bir foiz dorixonalar misol uchun uch foiz shahar joylarida boshqa aholi punktlarida ikki foiz uzoq tog'li joylarda bir foiz to'g'rimi üç bundan maqsad kapitalni qochirish ya'ni nomarkazda shuv deydi hamma narsa markazga yig'ilmasin deb turib o'sha uzoqroqqa investitsiya qilsang pulingni uzoqroqqa sursang o'sha biznesni ovloq joylarda qilsang u yoqda imtiyoz yer solig'i ham xuddi shunday yer solig'i misol uchun toshkent shahrida eng qimmat stavkalar qo'yilgan toshkent shahini o'zi ham besh zonaga bo'lingan markazda juda qimmat undan keyin arzonlashib boradi sergeli bektemir tumanida arzon chekka hududlarda undan ham arzon yer solig'ini qiymati bu narsa ko'p narsalarda bor qariyb hamma soliqlarda tabaqalashgan stavkalar bor o'zbekistonda tabaqalashmagan soliqning o'zi yo'q aslida mana ko'pchilik <laughs> bu fuqarolarni kamsitilish emas to'g'rimi bu aynan o'sha adolatni ta'minlash sababi davlat zamonaviy davlat iqtisodiy va ijtimoiy nuqtai nazardan soliqlarni tabaqaashboya aytib tartibga <laughs> soladi misol uchun o'sha haligi qo'shilgan qiymat solig'i mana o'n ikki foiz va nol foiz bu ham hatto bitta stavka emas nol foiz bu o'zini mahsulotini eksport qiladigan ya'ni xorijdan valyuta olib keladiganlarga rag'bat berish uchun nol foizqo'yyapti oddiy tadbirkorlikka o'n ikki foiz tushunarli hozir vaqtimiz chegaralangan yana bir nechta savolimiz bor marhamat hozir aynan bir qator islohotlar haqida so'z bordi o'zbekiston uh, respublikasining soliq siyosatini takomillashtirish bo'yicha şey, konsepsiyasi ham ishlab chiqilgan aynan mana shu konsepsiya xalq farovonligi yo'lida qanday bir uh, asoslarga xizmat qildi qanday bir qulayliklar yaratildi bu borada ham fikrlar bo'lsa qisqa shaklda bayon etsangiz marhamat o'zbekiston respublikasi soliq siyoati takomllashsh maqsadida ikki ming o'n sakkizinchi yil yigirma sakkizinchi yigirma to'qqizinhi iyunda prezidentimizni farmoni qabul qilindi yani qirq to'qqiz soliq siyosati takomillashish konsepsiyasi va bu yerda bir qancha yo'nalishlar qo'yildi shulardan birinchisi bu soliq yukidagi nomuvofiqlikni bartaraf etish ya'ni oldin shunday ahvolga kelib ki, qolgan edikki tadbirkorlik subyektlari umum belgilangan soliq rejimi va maxsus rejimlar bor edi maxsus rejimlarda soliqlar har xil ozod boshqa mana shu narsalarni bartaraf etish ya'ni tadbirkorlarga teng va sog'lom raqobat muhitini ta'minlash maqsadida demak rejimlarni qisqartirish yo'nalishi qo'yildi ya'ni soliq yukidagi nomuvofiqlik ikkinchi masala soliq konchiligini soddalashtirish va aniqlik bu konsepsiyada qo'yilgan masala uchinchi demak soliq qonunchiligini to'g'ridan to'g'ri ishlashini ta'minlash va shunga o'xshagan bir qancha yo'nalishlar bor eng oxirgilarini aytaman o'zbekistonda xufyona iqtisodiyotni bartaraf etish e'tibor bering soliq siyosati konsepsiyasida xufyona iqtisodiyotdan chiqarish masalasi qo'yilyapti nega sababi xufyona iqtisodiyotni bartaraf etishdagi eng kuchli omil bu soliq omili soliq mexanizmi va bundan tashqari oxirgi yo'nalish iqtisodiyotda investitsion jozobadorlikni oshirish bu ham soliqqa bog'liq mana shunday yo'nalishlar endi mana shu yo'nalishlar asnosida o'n sakkiz o'n to'qqiz yigirma yigirma ikki yigirma uchinchi yillar davomida juda ko'p ishlar qilindi soliqlar soni qisqartirildi soliq qonunchiligia imkon qadar soddalashtirildi lekin qiladigan ishlar ko'p mana shu o'zgarishlarga turtki ham bergan to'g'rimi albatalbatta ishlar tushunarli rahmat va aynan yana bir savolimiz bor o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirmanchi yil to'rtinchi noyabrdagi qaroriga muvofiq davlat soliq qo'mitasi huzurida fiskal instituti ham tashkil etilgan bu bo'yicha ham demak qanday qulayliklar bo'ldi qanday vazifalar qo'yilgan aynan konstitutsiyaviy o'zgarishlar bilan qanday uzviyligi bor marhamat fiskal institut tashkil qilishdan asosiy maqsad albatta faqat soliqlarni joriy qilishni qilingan bilan uni amaliyotga to'g'ri joriy qilish kerak o'shaning uchun prezidentimizning tashabbusi bilan fiskal institut tashkil qilindi bu fiskal institut bugungi kunda butun chet davlatlar rivojlangan davlatlar bilan hamkorlikda o'quvchilarni tayyorlayapti o'zbekiston respublikasi prezidentining 2019 yil 4 noyabrdagi pf 4879 sonli qarori bilan fiskal institut joriy qilindi fiskal institut oldingi soliq akademiyasi bazasida tashkil qilindi buni tashkil qilishdan maqsad aynan so'z fiskal so'z ya'ni fiskal degani davlat byudjetiga pul tushirish va xarajat qilish ya'ni daromad va xarajatlar mana shu sohada zamonaviy yetuk kadrlarni tayyorlash birinchi maqsad buning uchun nimalar qiliadi bu yerda de, e, demak uch to'rtta yo'nalishda kadrlar tayyorlanadi birinchi navbatda soliq soğalık. soliqa soosh soğalık yo'nalishida ikkinchi raqamli iqtisodiyot zamonaviy tushuncha buxgalteriya audit yo'nalishida undan keyin manair yigirma uchinchi yildan boshlandi ma'lumotlar ilmi degan yo'nalish mana bu ham zamonaviy raqamli iqtisodiyot va ma'lumotlar ilmi zamonaviy mutaxassisikar bundan tashqari magistruata soliq siyosati ma'murchiligi buxgalteriya bo'yicha muasssatlar tashkil qilingan mana shu yo'nalishda kadrlarni tayyorlash uchun yuqori ekspert maqomidagi professor o'qituvchilar jalb qilingan xorijliklar bilan yol hamkorlikda yo'lga qo'yilgan xorijiy ekspertlar bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan juda katta kutubxona fondi mavjud undan tashqari laboratoriya tashkil qilingan keyin har xili mana bu xalqaro grantlar boshqalarda ishtirok etilyapti mana shunday yo'nalishlarda demak e, kelajak avlod ya'ni zamonaviy dunyoqarashi keng bo'lgan kelajak avlodni kadrlar avlodini e, tayyorlash maqsadida tashkil qilingan o'zgartirishlar mana yigirma yetti moddaga ko'paytirildi har <laughs> bir moddani o'zida agar oldingi hozirgi tahrir bilan solishtiradigan bo'lsa bitta moddani o'zida yetti sakkizta norma kiritilyapti aksariyati balki sohaviy qonunlardan olingandir lekin uning asi ma'nosi uni amaliyotda aholi o'rtasida muammoli bo'lgan masalalar aynan insonlarni huquqlarini ro'yobga chiqarishda muammoli bo'lgan masalalarni konstitutsiyaviy kafolatlash zaruriyati davri keldi o'shaning uchun amalda oshirilayotgan mana islohotlar mana aytdi kuni bilan soliq sohasida qancha islohotlar bo'ldi va u asosiy maqsad turibdi lekin shu maqsaddan orqaga qaytmaslik uchun konstitutsiyaviy darajada bu kafolatlanmoqda imtiyozlar masalasida kelamiz eng asosiysi mana birinchi moddada o'zbekiston qanday davlat deganda u yerda ijtimoiy davlat degan jumlani qo'shilgani o'zi unda kiritilayotgan o'zgartishlarda yaqqol namoyon bo'ladi mm -hmm. ya'ni kiritilayotgan o'zgartishlar asosiy islohotlar inson uchun inson qadri uchun tamoyili asosida qilinayotganligini yaqin ko'rinishimiz mumkin rahmat fikrlar uchun hurmatli ekspertlarimiz mutaxassislarimiz biz bugun minbar dasturida adolatli soliq siyosati mavzusida fikrlashdik va turli savollarga mutaxassislarimiz javob berishdi adolatli soliqlar tushunchasi atamasi kiritilishi bevosita albatta fuqarolarning huquq va manfaatlarini ta'minlaydi ularni turli xil savollariga chek qo'yadi va albatta ularni mana shu jamiyatda o'zlarini munosib o'rnini topishi soliqlar to'lovlar borasida demak o'zlarini o'sha ishonchini aynan soha tizimlariga uyg'otishiga bir turtki bo'ladi va bu borada bu albatta bugungi fikrdan o'zingiz tegishli xulosani chiqarasiz degan umiddamiz fikrlar uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz mahalla telekanali minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz hammaga rahmat sog' bo'lisizlar